Assalomu alaykum barchaga. Ayni daqiqalarda biz ko'rib turganingizdek, poytaxtimizda joylashgan muhtasham forumlar saroyidamiz. Bu yerda Milliy Olimpiya Qo'mitasining 30 yilligiga bag'ishlangan tantanali tadbir bo'lib o'tadi. Hozir barchamiz siz bilan birgalikda ushbu tadbirga guvoh bo'lamiz. Qani ketdik. Hurmatli xonimlar va janoblar, o'z joyingizni egallang. Dasturimizda barchangizni ko'rib turganimizdan mamnunmiz. Xalqaro forumlar saroyiga xush kelibsiz. Good afternoon, distinguished guests, Olympic Council of Asia Executive Board members, dear athletes, coaches, ladies and gentlemen, welcome to the Palace of International Forums, Uzbekistan. Sherzod Ikromovich Asadovni taklif etamiz. Assalomu alaykum. O'zbekiston Olimpiya harakati ishtirokchilari va butun sport jamoatchiligiga. Qadrli yurtdoshlar, Olimpiya harakati va sport sohasining zahmatkash va fidoi vakillari. Avvalo siz azizlarimiz, sizlarning timsolingizda ko'p millatli va sportsevar xalqimizni mamlakatimizda keng nishonlanayotgan yana bir qutlug' sana. O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi tashkil etilganligining 30 yilligi bilan chin qalbimdan samimiy tabriklab, barchangizga o'zimning yuksak hurmatim va ezgu tilaklarimni izhor etaman. To the members of Uzbekistan Olympic Movement and sports communities, dear compatriots, members of the Olympic Movement, industrious and hard-working athletes. Activities in the international arena. Since then, Uzbekistan has regularly taken part in the Summer and Winter Olympic Games. Qadrli do'stlar, yuqorida ta'kidlab o'tilganidek, bugungi dasturimizda, tantanamizda xalqaro tashkilotlarning rahbarlari ham ishtirok etishmoqda. Hozir biz ushbu sahnaga Osiyo Olimpiya Kengashi prezidenti vazifasini bajarayotgan janob Raja Ranthir Singh hamda O'zbekiston Respublikasi sportni rivojlantirish vaziri Adham Ilhamovich Ikramovni taklif etamiz. Lady Chairperson of the Senate, advisor to the President, the Minister for Sports, my colleague and friend, Mr. Otterbeck, Vice President of the NSC, Your Royal Highnesses, Your Excellencies, ladies and gentlemen,
Hurmatli O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri, hurmatli O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senat raisi, hurmatli O'zbekiston Respublikasi Sportni rivojlantirish vaziri, hurmatli Osiyo Olimpiya Kengashi vitse-prezidenti Otabek Umarov, meni do'stim, hurmatli xonimlar va janoblar, aziz mehmonlar. Olimpiadalarda eng ko'p medal keltirgan federatsiya O'zbekiston boks federatsiyasi. 15 Olympic awards for the past 7 Olympic Games. Sovrinni qabul qilish uchun O'zbekiston boks federatsiyasi raisining birinchi o'rinbosari, Milliy Olimpiya qo'mitasi vitse-prezidenti Sakin Qo'ladov taklif etildi. Olimpiya rekordchilarini tarbiyalagan federatsiya. Ruslan Nuriddinov Tokyo 2020, Akbar Jo'rayev shuningdek Tokyo 2020da Muattar Nabiyeva ham rekord natija qayd etdi. So'rovnoma o'tkazildi va mana shu so'rovnoma natijalariga ko'ra 10 yilliklarning eng yaxshi sportchilari va qahramonlari aniqlandi. Hozir ularni siz bilan birgalikda nomini bilib olamiz. Ushbu nufuzli sovrinlarni o'z egalariga topshirish uchun sahnamizga mamnuniyat bilan Osiyo Olimpiya Kengashi bosh direktori, Xalqaro suzish federatsiyasi prezidenti Husayn Al-Musallam hamda Osiyo Olimpiya Kengashi vitse-prezidenti Otabek Muhammadaliyevich Umarovni taklif etamiz. Ishtirokchilarni ko'rib turibsiz, 5 ta nominant va eng ko'p ovoz olgan Mirjalol Qosimov futbol taklif etamiz. Ladies and gentlemen, the best athlete of Uzbekistan, Mirjalol Qosimov, the world football champion among juniors and Europe among youth, winner of the 12th Asian Games. O'zbekistonning eng yaxshi futbolchisi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan sportchi. Birinchi o'rin Abdullo Tangriyev, dzyudo hamda o'zbek kurashi. Abdullo Tangriyev, dzyudo bo'yicha Pekin 2008 yozgi Olimpiya o'yinlari kumush medal sohibi. Zora polvonimiz o'zbek milliy kurash bo'yicha ham bir necha bor jahon chempionligini qo'lga kiritgan. Ladies and gentlemen, Abdullah Tangriyev, silver medalist at the 2008 Summer Olympic Games in Beijing, world champion in 2011 in the absolute weight category, 3 times winner of the world championship, 5 times Asian champion, also 3 times winner of the Asian Games, and at the same time, he repeatedly became the world champion in Kurash. Sorovnoma g'olibi Oksana Chusevitina, sport gimnastikasi. Jahonda sport gimnastikasi tarixida 8 ta Olimpiya o'yinlarida ishtirok etgan yagona sportchi. 1992 yil Barselonada o'tgan Olimpiya o'yinlarida 6 medal sohibi. Pekin 2008 Olimpiyadasi kumush medal sovrindori. 3 karra jahon chempioni. Tayanib sakrash erkin mash parallel to'sinlarda ko'plab murakkab elementlar muallifi. Osiyo o'yinlari, Osiyo chempionati, ko'plab xalqaro musobaqalar g'olibi. Oksana Chusevitina, the only athlete awarded a place in the International Gymnastics Hall of Fame for her contribution to the development of the discipline without ending her career. She is listed in the Guinness Book of Records as an athlete who participated in 8 Olympic Games in artistic gymnastics. Katta rahmat, Osiyo Olimpiya Kengashi vitse-prezidenti Shahzoda Abdulaziz bin Turki Ayfalsal hamda Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi vakili Olivia Luis Nyamkei taklif etildi. And now all your attention to the screen, please. Rishod Sobirov, dzyudo. The athlete with most medals at the Olympic Games is Rishod Sobirov. O'yinlarda ishtirok etib, barchasida bronza medalga sazovor bo'lgan. Shuningdek, uning hisobida jahon chempionatlarining 2 ta oltin, 1 ta bronza medali bor.
Rishad Sabirov during his career, the legend of Uzbek and world judo participated in the Olympic Games Beijing 2008, London 2012 and Rio 2016, where he won bronze medals. He also won 2 golds and 1 bronze medals at the World Championships. Alkışlar tutarımıza İzmirvaylar, valiplerimizin. Bugün bana şu sahnede itiraf ediyorken spor vakillerimizin. Tabrikleyiniz. 30 yillikning eng sovrindor murabbiyi nominatsiyasi g'olibini aniqlash uchun e'tiborimizni monitorga qaratamiz. Ladies and gentlemen, all your attention to the screen. The coach with the most wins for the past 30 years. Marat Qurbonov, boks terma jamoasi bosh murabbiyi. Olimpiya o'yinlaridagi muvaffaqiyatda Marat Qurbonovning o'rni katta. Uning bosh murabbiyligida Rio. Bundan tashqari, Rio 2016 Olimpiadasi, Indoneziyadagi 2018 yilgi Osiyo o'yinlari, 2019 yil Yekaterinburgda o'tgan jahon chempionatida jamoamiz umumjamoa hisobida birinchi o'rinni oldi. Marat Qurbonovning aynı vaqtda jarohat olganligi sababli sovrinni boks federatsiyasi vakili qabul qilib oladi. Sog'lik salomatlik tilaymiz hurmatli murabbiyimizga. Katta rahmat. O'zbekiston sport kurashlari assotsiatsiyasi. Oltin Olimpiya o'yinlarida sport kurashlari assotsiatsiyasi delegatsiyasi hisobiga muhim medallarni taqdim qilib kelmoqda. Ular orasida 4 ta oltin, 3 ta kumush, 5 ta bronza medal bor. Ladies and gentlemen, the winner of this nomination is Uzbekistan Sport Wrestling Association. And we would like to invite on stage to receive the award the chairman of Uzbekistan Sport Wrestling Association, Mr. Salim Abduvali. Sportda barqarorlik juda katta rol o'ynaydi. Sport kurashlari assotsiatsiyasi aynan yurtimiz sporti uchun barqaror natijalar qayd etib kelmoqda. Tabriklaymiz assotsiatsiya vakillarini yuqori ko'rsatkich bilan. The consecutive medal-winning association over past 30 years is Uzbekistan Sport Wrestling Association. Our congratulations. Katta rahmat. Yaxshi natijani ko'rishsa bo'ladi. Barcha odam bo'lishi. Bosh murabbiy o'zbek futbolining haqiqiy afsonasi birodar Abduraimov. Farhod Magomedov, İlhom Sharipov, Igor Shkviri, Sergey Lebedev, Abdubahor Marufaliyev, Azamat Abduraimov, Mirjalol Qosimov, Behzi Davletov. Yurtimiz atletlarini xalqaro maydonlarda o'zlarini yanada yaxshiroq ko'rsatib, yurtimiz muxlislarini, xalqimizni xursand qilishiga barcha sharoitlarni yaratib beryaptilar. Albatta, mana bugun xalqaro Olimpiya qo'mitasining 30 yillik bayramida ham 60 ga yaqin xalqaro sport ekspertlari tashrif buyurishgan, bizni atletlarni, bizni faxriylarimizni tabriklashga va ular o'z ko'zlari bilan bugungi kunda
O'zbekistonda sportni rivojlantirishga qaratilayotgan e'tiborni ko'rib, barpo etilayotgan yangi stadionlar, infratuzilmani ko'rib, o'zlari ochiqni aytish kerak. Tan olib aytishyaptiki, O'zbekistonda sportni ertangi kuni bor ekan degan xulosaga kelishyapti. Mana shu ham bizni xursand qiladigan va yoshlarimizni ruhlantiradigan bir jihati. Hamma faxriylarimizni, mana olimpiada sovrindorlarimizni yig'ib, mana shu yoshlarimizga mana shunday bir juda katta kuch bag'ishlasin mana shu tadbir. Ertangi kunda ular ham o'zlarini oldilariga katta-katta maqsadlar qilib qo'yib, orzu qilib va albatta yurtimizni, xalqimizni xursand qilishga borlarini berib harakat qilishsin. 30 yil, 40 yil oldingi payt bilan hozir juda ham katta farqi bor. İmkoniyatlar cheksiz, nafaqat futbolchilarga, boshqa sport ahliga ham. O'shaning uchun ham oldingi paytda eslasa, bunaqa imkoniyatlar yo'q edi, lekin hozirgi kunda ham masalan juda ham prezidentimiz tarafidan, muhtaram prezidentimiz taraflaridan juda ham katta e'tibor berilyapti. Bu sportchilarga, xalqqa e'tibor berilyapti. Mana shu u sportga qatnashmasmi? Hech bo'lmasa o'sha suvni bo'yida parkdami yuradigan yo'lakchalar yoki o'sha valsat haydash o'sha shundan tushunaversam bo'ladi. Juda ham katta farqi bor. O'ylaymanki, bundan to'g'ri murabbiylar ham, rahbarlar ham qolaversa sportchilar ham bulardan to'g'ri xulosa chiqargan holda yanada ko'p mehnat qilib, sport shunaqa narsaki, to'xtab qolish kerak emas. Uni orasida har xil vaziyatlar bo'ladi, kutilmagan yutqizuv, kutilmagan jarohat. Shu narsalardan agarda yoshlarimiz, o'sha sport bilan shug'ullanayotgan sportchilarimiz iroda topib chiqib ketsa, marra bularniki. Men o'ylaymanki, keyingi masalan 40 yoshida yoki milliy olimpiya qo'mitasi hozir tug'ilgan kuni 40 yilligida yoki 50 yilda hozir bundan ham ko'p medallarga sazovor bo'lishadi va xohlardimki sportchilar o'sha o'zlarini karyerasida o'sha boshlaganda iloji bo'lsa o'sha chetlab o'tsin. Jarohat bu juda ham yaxshi narsa emas. Sportchini dushmani deb o'ylayman. O'sha shu narsalar chetlab o'tsin va albatta juda ham imkoniyatli keng xalqaro musobaqalarda ishtirok etish, xolaversa o'sha jahon chempionatida, olimpiadada ishtirok etish omad tilab qolaman. Shulardan ko'proq medallarga erishib bayrog'imizni baland ko'tarsin. Biz ota-onalarimiz uchun xolaversa yosh avlod uchun ham ma'lum va mashhur bo'lgan jamoa bugun 30 yillikning eng yaxshi jamoasi deb e'tirof etildi. Yaqin 10 yillikda, 20 yillikda ham shunga o'xshagan afsonaviy jamoalar kashf etiladi murabbiy sifatida. Bizda juda ham iqtidorli aytaman, nafaqat futbolda, boshqa sohalarda ham juda ham ko'p. Mana yaqinda ham mana qizimiz chempion bo'lib, tezkor shaxmat deydimi? O'shalarda ham bizda juda ham ko'p aytaman, to'xtab qolish kerak emasda va mana shu yaratilayotgan sharoitlardan to'g'ri foydalanish kerak. Men o'ylaymanki, yaqin 10 yillikda albatta futboldan ham chiqsin. Mana hozir olimpiya terma jamoamizni Kapadze boshqaryapti. Uni ham faoliyatiga omad tilaymiz, zafarlar. Men o'ylaymanki, bu ham futbolchilarimiz o'sha olimpiadada ishtirok etishlarini qo'llab qolamiz. Bitta biz emas, masalan butun xalqimiz. O'shaning uchun ham bu jamoaga ham omad tilab qolamiz.